Korrupsiya jamiyat taraqqiyotiga salbiy ta'sir ko'rsatuvchi illatdir. Bugun mamlakatimizda korrupsiyaga qarshi murosasiz muhitni shakllantirish va shu turdagi jinoyatlar uchun keskin jazo qo'llash yo'lga qo'yilgan. O'simliklar karantini va himoyasi agentligi Sirdaryo viloyati boshqarmasida bo'lib o'tgan davra suhbatida ham ayni mavzuda so'z bordi. O'simliklar karantini va himoyasi agentligi Sirdaryo viloyati boshqarmasida o'tgan seminarda ishtirokchilarga korrupsiyaga qarshi kurashish sohasidagi davlat siyosatining asosiy yo'nalishlarini yetkazish va davlat xizmatchilarining huquqiy ongi va huquqiy madaniyatini yuksaltirish, eng asosiysi korrupsiyaviy holatlarga murosasiz munosabatni shakllantirish maqsad etib belgilandi. Tadbirda ishtirokchilarga yurtimizda ushbu illatga qarshi kurashish maqsadida qabul qilingan normativ huquqiy hujjatlar talablari yetkazilib, bu kabi jinoyatlarga qo'l urgan shaxslarga keskin jazo muqarrar ekanligi yana bir bor eslatib o'tildi. Mana korrupsiyaga qarshi kurashish yo'nalishi bo'yicha mana tadbirlar o'tkazdik. Kelgusida shu korrupsiya holatiga yo'l qo'ymaslik maqsadida ularga tushunchalar berib, tilxatlar olindi. Mana shu korrupsiyaning salbiy oqibatlari nimaga olib borishlar to'g'risida tushunchalar berdik. Kelgusida mana shu holatlarga yo'l qo'ymaslik uchun xodimlar bilan yanada ko'proq muloqotlar, uchrashuvlar o'tkazishni biz rejalashtirdik. Korrupsiyaga qarshi kurash doirasida o'tkazilgan mazkur tadbirda mas'ullar tomonidan korrupsiya va poraxo'rlikka qarshi kurashda yangicha tizimlar, jumladan, ichki nazoratni tashkil etish va uni amalga oshirish bo'yicha har bir tashkilotda bajarilishi lozim bo'lgan vazifalar alohida ta'kidlab o'tildi. Shuningdek, ushbu turdagi sodir qilingan jinoyatlar va ularga nisbatan bildirilgan murosasiz munosabatlar ma'ruzachilar tomonidan misollar yordamida tushuntirib berildi.